Yevropaning turli burchaklarida joylashgan ayrim hududlar bo'ylab kezib yuradigan arvohlar qo'rqinchli xarobalar, noma'lum insonlar tomonidan qurilgan sirli binolar bilan dong taratgan. Insonlar orasida bu kabi mistik jihatlarni safsata deb biladiganlar ham oz emas. Ammo yuragi qaynoq turistlar uchun bu kabi maskanlar eshigi doimo ochiq. Hammaga salom. Demak, bugun Yevropaning eng sirli joylariga birgalikda sayohat qilamiz. Qani boshladik. Praga, Chexiya. Yevropaning mistika poytaxti bo'lmish mazkur hudud eski shahar nomi bilan yaxshi tanilgan. Aytishlaricha bu yerda ko'p sonli arvohlarni o'z ko'zlaringiz bilan ko'rishingiz mumkin ekan. Hududdagi Faust uyida bir zamonlar o'z davrining mashhur alkimiyogari sanalgan Edward Kelly hayot kechirgan. Odamlarning so'zlariga qaraganda ushbu bino ichiga kirgan har bir kishi kelajakda omad bilan to'qnashar emish. Bilsangiz, Praga shahrining ramziy arvohi ham bor. Uni Yahima Berke ruhi deb atashadi. U hayotlik paytlarida o'zining tanlagan yorini bo'g'ib o'ldirgan. Bugungi kunda arvoh har oyda bir marta Planer ko'chasida paydo bo'ladi va begunoh kelinchak bilan suhbat qurish umidida kezib yuradi. Aytishlaricha, kun kelib mazkur hodisa sodir bo'lsa, Yahimaning ruhi ham taskin topar emish. Altamir g'ori, Santillano del Mar, Ispaniya. Yo'q, bu yerda siz taxmin qilgandek olmoslar ham, qimmatbaho toshlar ham mavjud emas. Ammo qadimiy g'ori ichida tosh asrga tegishli suratlar joylashgan. Ular insoniyat tarixidagi birinchi suratlar sirasiga kiradi. Rasmlarda turli jonivorlar, bug'ular, to'ng'iz hamda odamlar suratlari tasvirlangan. Suratlar shunchalik ajoyib usulda ishlanganki, ayrim insonlar ibtidoiy odamlar bunga qodir bo'lmaganliklari, suratlar aslida o'zga sayyoraliklar tomonidan chizilganini aytishadi. Har ne qilganda ham mazkur suratlar bundan bir necha ming yil avval ishlanganligi ma'lum. Boynitsa saroyi, Slovakiya. Yevropaliklar orasida mazkur saroyda erkak arvohi yashashi haqidagi shov-shuvlar keng tarqalgan. Turistlar esa u bilan uchrash umidida yurak yutib saroyga kelishadi. Jan Palfi ismli leytenant bir zamonlar ushbu saroyning sohibi bo'lgan va go'zal qizga oshiq bo'lib qolgan. Ammo qiz leytenantning taklifini rad etadi. Tushkunlikdagi oshiq umrining qolgan qismini yolg'izlikda, zohidlik bilan o'tkazgan. Boyligining barcha qismini yetimxonalarga tarqatib bergan. Yan boshqalar kabi qabristonga emas, o'zining saroyi ichiga ko'milgan. Shu sababli ham uning ruhi hamon saroy yo'laklari orasida kezib yuradi. Aytishlaricha, arvoh ba'zan oppoq libosli ayol bilan birgalikda ko'rinish berar emish. Ammo bu leytenantning taklifini rad etgan sohibjamol ruhi emas. Ayolning ismi Anna Berna bo'lgan va 30 yillik urush vaqtida dushman tomonini askarlaridan birini sevib qolgan. Muhabbati uchun raqiblariga strategik sirlarni aytib bergan. Buning oqibatida uni o'limga mahkum qilganlar. Tergov vaqtida esa Annani shu saroyga olib kelishgan. O'limidan keyin esa uni ham Yanning yoniga dafn qilishgan. Saroy juda yaxshi holatda saqlangan, ammo bu yerga asablari bo'sh odamlarning kelishlari mutlaqo tavsiya etilmaydi. Sababi turistlar orasida Yan va Anna bilan to'qnash kelib, yurak xurujiga uchrab qolgan jabrdiydalar ham bo'lgan ekan. Loch Ness ko'li, Inverness, Shotlandiya. Mazkur ko'l nomi Yevropa xalqlari orasida juda ham mashhur. Bu yerdagi chuchuk suv zaxirasi miqdori Buyuk Britaniyadagi suv zaxirasini ortda qoldiradi. Ammo insonlarning ko'lga serqatnov ekanligi sababi bu emas. Aytishlaricha, mazkur ko'lda ulkan maxluq hayot kechiradi. Odamlar unga Nessie deya nom berishgan. Taxminlarga ko'ra, maxluq yoki dinozavrning tirik qolib ketgan vakillaridan biri yoki fanga noma'lum jonzot bo'lishi mumkin. Odamlar orasida uni ko'rganlar bor ekanligi ham aytiladi. Ammo olimlar bu yerda maxluq yashashi haqidagi fikrni inkor qilishgan. Dracula saroyi, Bren, Ruminiya. Janubiy Transilvaniyaning tog'li hududida joylashgan mazkur saroyning asl nomi Bren bo'lgani bilan, uni Dracula saroyi sifatida yaxshi bilishadi. Saroy bir zamonlar turk sarkardalaridan himoya qiladigan qal'a sifatida bunyod qilingan. Keyinchalik u Vlada Sepesha ismli shaxsning rezidensiyasiga aylangan. Ushbu inson mistik romanlar sharofati bilan Yevropada Graf Dracula sifatida nom qozongan. Bugungi kunda saroy asablari metindan bo'lgan sayyohlar uchun ochiq holatda saqlanadi.
Do'stlar, sizlarga videolarimiz manzur kelgan bo'lsa, videoga like tugmachasini bosishni unutmang. Agar kanalimizda yangi bo'lsangiz, kanalimizga obuna bo'ling. Sizlar bilan Faktamania TV kanali bo'ldi. Ko'rishguncha, xayr.